Assalomu alaykum. Etva telekanalda yangiliklar informatsion dasturi studiyada Gulzar Abdullayeva. Ellikqal'a tuman hokimligining katta majlislar zalida xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashining birinchi sessiyasi bo'lib o'tdi. Joriy yil 14-yanvar kuni xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashining birinchi sessiyasi bo'lib o'tdi. Sessiya majlisida hokimlik mas'ul xodimlari, huquq-tartibot organlari, jamoat tashkilotlari rahbarlari, fuqarolar yig'inlari raislari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etdi. Sessiyada dastlab kun tartibidagi birinchi masala 2019-yil 22-dekabrda o'tkazilgan xalq deputatlari tuman kengashi deputatlari saylovi yakunlari bo'yicha Ellikqal'a tuman saylov komissiyasi raisi Baltayev Javlon Kabuljanovning axboroti tinglandi. 27-ci Usmon Yusup saylov okrugidan Avezov Saydamat Saydalimovich, 28-ci Oykala saylov okrugidan Saytimbetov va Sherifa Allabergenovna va 29-ci Qipchoy saylov okrugidan Ibodullayev Behzod Farhatovich, 30-ci Qizilqum saylov okrugidan Kenjayev Shanazar Mavlonovichlar saylandi. Yangidan saylangan barcha deputatlarni samimiy tabriklayman. Keyingi faoliyatlarda omadlar tilab, xalqimizning ishonchi oqlab, yurtimizning ravnaqi, xalqimiz farovonligi yo'lida ezgu ishlarda muvaffaqiyatlar tilayman. Qayd etilganidek, saylov Ellikqal'a tumanida ham ko'tarinki ruhda demokratik tamoyillar asosida o'tdi. Yakuniy natijalarga ko'ra xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashiga 30 nafar deputat saylandi. Ularning 8 nafari tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, 6 nafari O'zbekiston xalq demokratik partiyasi, 3 nafari O'zbekiston adolat sotsial demokratik partiyasi, 9 nafari O'zbekiston milliy tiklanish demokratik partiyasi, 4 nafari O'zbekiston ekologik partiyasi vakillaridir. Deputatlarning 9 nafari xotin-qizlarni tashkil etadi. Sessiyada deputatlar xalq deputatlari, Ellikqal'a tuman kengashining reglamenti va doimiy komissiyalar to'g'risidagi nizomi tasdiqlanib, kengashning doimiy komissiyalarini tuzish va shaxsiy tarkibini tasdiqlash to'g'risidagi masala ham ko'rib chiqildi. Tasdiqlangan qarorga muvofiq xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashining 7-ta doimiy komissiyasi tuzildi. Ellikqal'a tuman kengashiga siyosiy partiyalardan saylangan deputatlar partiya guruhlarini ro'yxatga olish to'g'risidagi masala ham ko'rib chiqildi. Sessiyada tashkiliy masala ko'rib chiqildi. Mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 2-moddasiga muvofiq Avezov Saydamat Saydalimovichni yangi muddatga Ellikqal'a tuman hokimi etib tayinlanganligi haqida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori Kengesi raisining farmoyishi o'qib eshittirildi. Xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashi tomonidan Avezov Saydamat Saydalimovichni nomzodi bir ovoz ma'qullandi. Xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashi reglamentining 17-moddasiga muvofiq sessiya ishi Ellikqal'a tuman hokimi xalq deputatlari Ellikqal'a tuman kengashi raisi Saydamat Saydalimovich Avezov raisligida davom qildi. Sessiyada shuningdek O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksiga asosan Jo'qori Kengesi xalq deputatlari, tuman va shahar kengashlari deputatlari, qo'shma majlisi, maslahat kengashi a'zoligiga nomzodni tavsiya etish to'g'risidagi masala ham ko'rib chiqildi va taklif etilgan nomzod 17-chi Al-Xorazmiy saylov okrugidan tuman kengashiga deputat Xo'janiyazov Ismoil Karimbayevichning nomzodini bir ovozdan tasdiqlandi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qori Kengesi raisining o'rinbosari Atajon Karimovich Xamrayev ishtirok etdi. Bu saylovlar haqiqatan yuradi yuboradiganligini xalqimizning ishonchi bilan xalqimizning mana shu saylovlarga bo'lgan ishonchini juda yuqori darajada bildirdi. Mana respublikamizda Qoraqalpog'iston Respublikasi O'zbekiston Respublikasidagi eng yuqori saylovda faol hudud deb tan olindi. Eng yuqori ko'rsatkichlar Qoraqalpog'iston Respublikasida qayd qilindi. Shuningdek mana Ellikqal'a tumanida ham juda yuqori ko'rsatkichlarda xalqimiz qatnashib
Сессияда ko'rilgan masalalar yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilindi. Mamlakatimizda qonun ustuvorligini ta'minlash, sud huquq tizimini inson huquq va erkinliklarni himoya qilishning ishonchli mexanizmiga aylantirish, huquqni qo'llashning bir xildagi amaliyotini shakllantirish hamda qonunchilikka rioya qilishning tashkiliy huquqiy asoslari yanada takomillashtirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda prokuratura organlari zimmasidagi fuqarolarning huquq va erkinliklari, jamiyat va davlat manfaatlarini himoya qilish kabi muhim va mas'uliyatli vazifalar yuklangan. 2019-yil 13-yanvar kuni tuman hokimligining katta majlislar zalida Ellikqal'a tuman huquqni muhofaza qiluvchi organlarning idoralararo muvofiqlashtiruvchi kengash yig'ilishi bo'lib o'tdi. Kengash yig'ilishini tuman prokurori Faxriddin Sabirov olib bordi. Yig'ilishda Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi qishloq xo'jaligi sohasida qonunchilik ijrosi ustidan nazorat bo'limi boshlig'i Shuhrat Batirov, Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov, hokimlik mas'uliyat xodimlari, tumandagi huquqni muhofaza qiluvchi organlar va nazorat qiluvchi organlar rahbarlari va xodimlari, profilaktika inspektorlari, ta'lim muassasalari va mutasaddi tashkilot rahbarlari, ovul va mahalla fuqarolar yig'inlar raislari, ommaviy axborot vositalari vakillari qatnashdilar. Yig'ilishda Ellikqal'a tuman hududidagi umumiy jinoyatchilikning o'tgan 12 oy davomida ko'rsatkichlari tahlil qilinib, jinoyatchilikning oldini olish borasida olib borilayotgan profilaktik tadbirlar xususida Ellikqal'a tuman prokurori o'rinbosari Zafar Yuldoshevning ma'ruzasi tinglandi. Ta'kidlanganidek, tumanda 2019-yil 12 oy davomida qonuniylikni mustahkamlash, jinoyatchilikka qarshi kurashishni tashkil etish, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish borasida bir qancha ishlar amalga oshirilgan. Natijada aksariyat sohalardagi ko'rsatkichlar o'tgan yilning shu davriga nisbatan yaxshilanishiga erishilgan. Xususan nazorat tadbirlarida aniqlangan qonun buzilish holatlarini bartaraf qilish borasida jami 58 nafar prokuror nazorati hujjatlari qo'llanilib, prokurorning qarori va taqdimnomasi bo'yicha 57 nafar shaxslar intizomiy hamda 53 nafar shaxslar ma'muriy javobgarlikka tortilib, 168 nafar shaxslarning buzilgan huquqlari tiklangan. Qonun ustuvorligini ta'minlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish borasida 150 dan ortiq targ'ibot tadbirlari o'tkazilgan. Huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ko'rilayotgan choralar natijasida tumanimiz hududida umumiy jinoyatchilikning o'tgan yillarga qaraganda kamayishiga erishilgan. Qayd qilingan qonunbuzarliklar va jinoyatchilikning ahvolidan kelib chiqqan holda mas'ul soha xodimlari so'zga chiqib, o'z tushuntirishlarini berdilar. Yig'ilish kun tartibidagi masala bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi. Yig'ilish davomida muhokama qilingan masalalar yuzasidan huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mas'ul idoralar rahbarlarining axborotlari tinglandi. Majlisda kelgusida o'tgan davr mobaynida yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklarni takrorlamaslik, huquqni muhofaza qiluvchi organlar va fuqarolarni o'zini o'zi boshqarish organlari bilan birgalikda ishlarni chora-tadbirlar dasturini ishlab chiqib, amalga tatbiq qilish borasida qaror qabul qilindi. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Ellikqal'a tumanining barcha ta'lim maskanlarida men ham harbiy bo'laman shiori ostida bayram tadbirlari davom etmoqda. Yosh avlodni ma'nan va jismonan sog'lom, shu bilan birga ona vatanga muhabbat ruhida tarbiyalash hamda ajdodlarimizga munosib avlod bo'lib ulg'ayishda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyosdir. Ta'lim dargohida jajji bolajonlarga ta'lim bilan birga tarbiya ham berib boriladi. Bu esa o'z navbatida vatanni sevishga, ota-onani hurmat qilishga undaydi. Bunday xalqparvar bolajonlar ulg'ayib vatanini himoya qiladigan vatan himoyachisi bo'lishi shubhasiz. Kunigacha Ellikqal'a tumani Sarabi fuqarolar yig'inida joylashgan 26 sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil qilinganligining 28 yilligiga va vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Ushbu maktabgacha ta'lim muassasasi 1988-yilda qurilib bitkazilgan bo'lib, hozirgi kunda esa jami 125 nafar o'g'il-qiz ta'lim tarbiya olib kelmoqda. Bayram tadbirida jajji bolajonlar harbiylar kiyimini kiygan holda bayram tadbiriga o'zgacha shukuh bag'ishladi. Vatanimizni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar va ularga mohirona tarzda raqslar ijrosi bayramga yig'ilgan barchaning e'tiborini qozondi. Ayniqsa bolajonlarning vatan himoyachilar haqidagi ma'noli she'rlari barchaning qalbida o'chmas taassurot qoldirishi shubhasiz. Xizmat qilar qo'shinda mening jasur mard ekan. Akam borki ko'nglim to'q,
Çekerimiz mustahkem, vatan dinçligin asrar, her yigitin burcudur. Matonatli askerler, yurtin abro küçüdür. Sizge bolsun şerefler, bizning cesur askerler. Shuningdek, bolajonlar o'rtasida harbiylarga xos bir-biridan qiziqarli o'yinlar tashkil qilindi. Ularning qanchalik tezkorligi bilan birga harbiy xizmatning qanchalik mas'uliyatli ekanini aks ettirishdi. Ushbu o'yinlarni bolajonlar yuqori mahorat va qiziqish bilan hech ham qiyinchiliksiz amalga oshirishdi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining 28 yilligi respublikamizda keng nishonlanmoqda. Shu munosabat bilan mana bugun 26-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti bolajonlari ham bugungi tadbirimizda faol qatnashdi. Bugungi tadbirimizda bolajonlarimiz askar akalariga o'xshab ularga havas bilan kelajakda vatanimizni himoya qilishga o'z hissalarini qo'shadi degan umiddamiz. Vatan himoyachilari kuni bilan butun O'zbekiston xalqini, vatan himoyachilarini, askarlarimizni bayram bilan tabriklaymiz. Bir so'z bilan aytganda, jajji vatanparvarlarimiz ishtirokida o'tkazilgan bayram tadbiri ularning kelajakda vatanimizni qanchalik asrab-avaylashlarini va ajdodlariga munosib avlod bo'lib voyaga yetayotganliklarining yorqin dalili bo'la oldi desak adashmagan bo'lamiz. Zero bugunimiz erkalari hisoblanmish jajji bolajonlar ertamizning egalaridir. Umumta'lim muassasalarida o'tkazilayotgan fan oyliklari o'quvchilar bilimi va o'qituvchilarning kasbiy mahoratini oshirishga xizmat qilmoqda. Ellikqal'a tumanining barcha ta'lim muassasalarida joriy yilning yanvar oyida tarix, davlat va huquq asoslari fan oyligi o'tkazilmoqda. Ellikqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 31 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'qituvchilari doim o'z kasbiga mas'uliyat bilan yondashib, dars mashg'ulotlarini o'zgacha noan'anaviy usulda tashkil qilishadi. Jumladan maktabning tarix fani o'qituvchisi Talg'at Jumageldiyev bugun darsini noodatiy qilib o'tkazdi. U tarix fani oyligi doirasida 11 sinf o'quvchilari bilan qadimiy qal'alarimizdan biri Ayoz qal'aga sayohat uyushtirdi hamda dars mashg'ulotlarini qalaning o'zida olib bordi. Buraq qala qurilish madaniyatiga keladigan bo'lsak, Yevropada milodiy 8-chi asrda, miloddan avvalgi 8-chi asrda boshlangan. Asl qala qurilish madaniyati. Bizlarda qala qurilish madaniyati miloddan avvalgi 3-chi asrlarda boshlangan. 3-chi asrda masalan tuproq qalani masalan 3-chi asrga borib taqaladi. Demak, bizlarning madaniyatimiz undan bari kuchli hisoblanadi. Dars davomida o'quvchilar Ayoz qal'a tarixi bilan yaqindan tanishdilar. Qal'a atrofini aylandilar. Dars mavzuga mos tarzda qal'aning o'zida tashkil qilingani o'quvchilar xotirasida ushbu qadim tarixlar jo bo'lgan maskan haqidagi ma'lumotlarni to'liq esda saqlab qolishlariga xizmat qilish barobarida o'quvchilarni tarix faniga bo'lgan qiziqishini ham uyg'otdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Katta odamni ko'rishim, odam sonini ko'rishim shuncha ansat bo'ladi. Shuning uchun yuqoriga qarab nega qilib qurilgan. Buni endi yaratilish tarixini qaraydigan bo'lsak, yana afsonalar ham bor. Ko'rgan bo'lsang, mana ochiq yerlari bor-a? Ochiq yerlar ham ustida yuradigan taraflari bor. Fan oyligi doirasida o'tkazilgan ushbu sayohatlar o'quvchi yoshlarning ajdodlarimiz ma'naviy madaniy merosiga, milliy qadriyatlarimizga, davlatchilik tarixiga qiziqishini oshiradi, boy bilim va dunyoqarashga ega bo'lishiga yordam beradi. Мен бүгін январ айы хукук және тарих пән айлығы болғандықтан бүгін мені біздің Аяз қалаға тарих пән айлығы бойынша экскурсияға келдік. Бұл жерде Аяз қаланың тарихымен танысты. Бүгін осы экскурсияда өзімізге керекті болған мағлұматтармен танысып, оны тереңірек үйрендік. Сол үшін өзіміздің 31-ші мектеп ұжымына үлкен рахметімізді айтамыз. Бүгін сізге жеткізмекші болған хабар ва лавхаларымыз шулардан ибарат еді. Этивадан узоқлашмаң, хайыр, саламат болың.